Özüm ismim Azizbek, familiyam Yakupbayev. Özüm Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining buxgalteriya fakultetida o'qiyman va shu özüm yo'nalishim bo'yicha ta'lim olish uchun Data o'quv markaziga murojaat qildim va bilimimni kengaytirib borish uchun shu o'quv markaziga murojaat etdim. Bu o'quv markazida menga Faxriddin domla o'z bilimlarini tanishtirib boryapti. Hozir men shu 0 dan balansgacha, ya'ni ta'lim olyapman buxgalteriya kursida va bundan men mamnunman. Tafsirot juda ko'p. Nasin desa, domlamiz o'zam shu iqtisodiyot universitetini bitkazgan ekan, filiali Narxoz deb ataladi, shu Kurlanskiy Narxozda o'qib chiqqan ekan. Aynan shu buxgalteriya yo'nalishida va magistraturada o'qiydi ekan. U bilimi juda zo'r. O'zining qo'llangancha shu bilimini biz bilan ulashib bormoqda va kursdoshlar keladigan bo'lsak, shu kursimizdagi yigitlar, qizlar hammasi bilimli, hammasi o'zlashtirishi yaxshi. Hozircha yaxshi ketyapti. Mana shu Data o'quv markazini tanlashiga sabab shu domlam bor, o'zimni o'qitgan buxgalteriya, ya'ni biznesda buxgalteriya hisobi deb aytiladi-da, o'sha fan. Shu domla menga maslahat berdi, shu Data o'quv markaziga borib bilim olishimga. Shuning uchun shu yerga keldim. Mana kelajakdagi maqsadim eng asosiysi birinchi bo'lib shu o'zim buxgalteriyasiga firma ochish va shuni yuritish. Va shu o'zim o'xshagan buxgalterlarni shu ish bilan ta'minlash. Keyin o'zim bir ikki biznesim bor, xudo xolasa. Endi kredit olib bo'lsam, shu biznesimni boshlab olsam, shu buxgalteriyasini o'zim ishlash asosiy maqsadim. Shu o'zim birovlarning o'zim shu buxgalteriyasini o'zim yuritish. Mana dunyoda o'zgartiradigan narsa berganimda eng birinchi bo'lib shu halollik tushunchasini qo'yadimda hamma narsaga. Hamma narsaga halollik tushunchasini qo'yadim. Birinchi bo'lib nima uchun deganingizda, hozir ko'pchilik nimalarda halollik tushunchasi yo'qolib boryapti-da. O'sha halollik tushunchasini mana shu buxgalteriya o'rgatadi ichida. Buxgalteriyada shu halollik tushunchasi bor-da, birinchi bo'lib birovni haqqini yemaslik, shu nima 0-0 qilib chiqarish o'zining nimasida. Mohiyatida shu yotadi-da. Bo'sh bo'lsam kitob o'qiyman, shu buxgalteriyaga doir kitob o'qiyman, keyin iqtisodga doir o'zim bir tarafdan iqtisodchanman-da, narxoz bo'lgandan keyin hamma nimani ichiga oladi-da o'zi. Shu iqtisodga doir kitoblar o'qiyman. Men eng motivatsiya beradigan narsa, masalan, men o'zim birodan ideal amanda, masalan, shunday bir biznesmenlarni ko'rganman. Ikkisasida bir so'm puli bo'lmay turib, shu biznesni boshlab, shu yuqori natijaga erishib, hozirda millioner bo'lib yurganlarni ko'rganman. O'shalar motivatsiya bilan, o'shalarning hayotini, nimasini ko'rib tomosha qilib, o'shalardan motivatsiya olaman. Odam degan, masalan, bir nima bilan cheklanib qolmaslik kerak-da. Masalan, vaqti bo'lsa, IT ni o'qish kerak, vaqti bo'lsa, buxgalteriya ni o'qish kerak, vaqti bo'lsa, arxitektura ni o'qish kerak. Nega deganda, ertaga kerak bo'ladigan narsalar hammasi, rivojlanayotgan narsalar. Asosiysi IT ni o'qish kerak. Hamma narsada kerak kompyuter.